Farg'ona viloyati hokimligi, O'zbekiston jurnalistlar uyushmasi Farg'ona viloyat bo'limi hamkorligida Sadoi Farg'ona gazetasining birinchi soni chop etilganining 110 yilligiga bag'ishlab Sadoi Farg'ona gazetasining milliy matbuot shakllanishi va jadidchilik harakatidagi o'rni mavzuida respublika ilmiy amaliy konferensiyasini tashkil etdi. Unda mamlakatning yetakchi olimlari, ommaviy axborot vositasi rahbar va jurnalistlari, keng jamoatchilik vakillari ishtirok etdilar. Sadoi Farg'ona gazetasida ona tilini rivojlantirishga, uni boshqa tillar ta'siridan saqlab qolishga qaratilgan juda ko'plab o'nlab maqolalar chop etilganligini ko'ramiz. Misol uchun jadid bobolarimiz nima deydi bu gazetada? Aytadiki, to'g'ri deydi, hozirgi paytda har bir inson boshqa tillarni, misol uchun fors tilimi, rus tilimi, boshqa tillarni ham o'rganish kerak. Lekin birinchi o'rinda deydi, ular o'z ona tilini undan ham ko'ra mukammalroq va to'laroq bilishi kerak degan bir talabni qo'yadi. Konferensiya mavzudagi maqolalar alohida to'plam holida chop etildi va uning taqdimoti ham bo'lib o'tdi. Ma'ruzachilar Sadoi Farg'ona gazetasini 1914-yilda tashkil etgan Obidjon Mahmudov, Ashurali Zohiriy, Hamza Cho'lpon kabi jadid bobolarimizning tarixiy xizmatlarini alohida hurmat bilan tilga oldilar. Jadidlar g'oyasi mana birinchi planga chiqdi nima uchun? Chunki bu jadidlar har doim kerak. Jamiyatda o'tirib qolmasi kerak. Doimiy ravishda harakatda yangiliklarni olib kirgan. Jadid degani bu yangi degani. Yangi g'oyalar. Yangi g'oyalar bilan millatni rivojlantirib, miyasini, ongini rivojlantirib, o'zimizdan olimlar, o'zimizdan taraqqiyot xizmat qiladigan odamlarni yetishtirish. Jadidlar g'oyasi sho'ro davri siyosati va mustaqillik islohotlari, ya'ni 3 tizim, 3 mafkura minbari bo'lgan Farg'ona haqiqati gazetasi tarixan murakkab yo'llarni bosib o'tdi. Bugun u yangi O'zbekiston islohotlari targ'ibotchisiga aylangan. Konferensiyada zamonaviy o'zbek matbuoti muammolari ham gapirildi. Bu matbuot sohasi qonunlarimiz hozir ancha eskirib qoldi. Yangi davrga moslangan bir yangi normalarni kiritish davri keldi. Shuning uchun balki hamma qonunlarning o'rniga bitta axborot kodeksi qabul qilish zarurati bordir. Ayrim qonunlar, mana ommaviy axborot vositalari to'g'risidagi qonun, internet jurnalistikasi yo'q paytlardan bosma nashrlarga ko'proq televideniyaga, radioga moslab qabul qilinganda, bugun endi davr o'zgarib ketdi, odamlar o'zgarib ketdi va yangi imkoniyatlar paydo bo'ldi va hamma imkoniyatlarni, muammolarni boshqalarni nazarda tutgan holda yangi qonunlar qabul qilish davri keldi. Konferensiya ishida viloyat hokimining o'rinbosari Sherzod Rahimov ishtirok etdi va keyin umrini matbuotga baxsh etgan bir guruh faxriylarga viloyat hokimining tashakkurnomasi hamda sovg'alarini topshirdi. Bu qutlug' sana munosabati bilan Xitoy Xalq Respublikasining O'zbekistondagi favqulodda va muxtor elchisi Yuy Chiziyun ham video tabrik yuborgani konferensiya ishtirokchilarini ruhlantirib yubordi.